Xabarga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sanamiz 7-iyul hafta kuniga yakshanba. Mana bu tomonda do'stlar, Kia Bongo, Hyundai Porter'larimiz ham qatoriga o'tdik. Videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib tursanglar, hozir egalari ruxsat bergan chiroyli qilib obzor qilishga harakat qilamiz. Video ostiga like bosib, kanalga mana obuna qo'yishni unutmang degan umiddamiz. Bundan oldin o'rtoqlar changallarni oddiy video qilganmiz. Kanalimizga kirib, changa narxlari bilan batafsil tanishib chiqishinglar mumkin. Ey do'stlar, sizlarda ham sotiladigan avtomobillar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin. Onlayn YouTube, Telegram, Instagram kanallarimizga onlayn reklama qilib beryapmiz. Juda ko'pchilik uyda o'tirgan holda ishlarni bitirishyapti. Bozorga olib kelib, issiqda o'tirib, bu yerda bir ko'mringiz o'tkazmaysiz. Juda ko'pchilik uyda o'tirib ishlarni bitirishyapti. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlari mumkin. Ey do'stlar, Telegram kanal ham ochdik. Telegram kanalimiz oybek.uz pastki chiziqcha avto e'lon sizlar Telegram kanalimiz chiqib ketadi. Shunga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu bugungi kunda sotilgan mashinalarni narxnomalarini Telegram kanalimizga video qilib qo'yyapmiz. Ash darvozani tagida turib chiqqan sotilgan mashinalarni video qilib Telegram kanalimizga birinchi bo'lib yuklayapmiz. Kirib bemalol narxnomalar bilan batafsil tanishib chiqishinglar mumkin. Aka, qaysi biri edi sizga? 337. Xo'p, nechinchi yil bu? 2010-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar Kia Bongo. Xo'p, qancha yurdi aka bu? 301 000. Motor? Motor bo'lak qo'yilgan. Qanaqa motor? Minivan motori qo'yilgan, uni qanaqaligini bilmayman, ekana mishni. Ha, minivan motori qo'yilgan. Dastxatlar yo'q? Yo'q, yaqinda qo'yildi. Xo'p, hujjat qanaqa bo'ladi? Bula texnik pasportda motor yozma. Ha, motorsiz yoziladi. Xo'p, bu izotermiz, ha? Izotermiz. Kraskasi qanaqa aka? Udar kaltaklar yo'qmi? Kosmetikasi qilingan. Kosmetikasi qilingan, xolos, ha? Xo'p, o'rtoqlar, mana salonlari ko'rsatib o'tamiz. Mana yurgani 306 000 ko'rsatyapti avtomobilimiz. Xo'p, balonlari o'rtoqlar mana ko'rishingizlar mumkin. Gazi nechta aka? 90 talidan 2-ta. 90 talidan 2-ta. Mana sizni termizda ham to'q ochib beringchi. Sandiqchalari ham bor ekan. Xo'p, yo ochiq ekan o'zi, ha? Mana o'rtoqlar yukxonasini ham ko'rishingizlar mumkin. Taglari, ichlari. Xo'p, bu tomonda yana bitta 90 talik gazimiz. Orqa balonlarimiz ham mana qisqacha ko'rsatilaman holatini mana. Xo'p, mashinada kamchilik yo'qmi aka? Ishga tayyor, ha? Nech bildiyapsizlar buni? 13,5 ekan bu. 13,5 ming dollar kami bor. Bozor bo'ldimi bunga? So'rab turishdi. Hech bir qilishda sir bo'lmasa. 10,5. 10,5 ga bermadingiz, naqqa. Qo'shamizmi? Ha. 11 atrofida bitadimi? Telefon qilsa kelishamiz. Bo'ldi. Barterga bo'laveradi. Ha, barterga ham bor. Qanaqa mashinaga? Cobalt, Damas, Gentra. Devolarga, demak, barteri bor. U plozroqlargachi. Ko'pmasa 1-2 oyga. 1-2 oyga yetmay qolganiga qilib berilaveradi. Xohlagan ustasini olib kelib tekshirtirib, minib ko'rib, yoqsa keyin pulini berishaveradi. Xo'p, telefon raqamingiz? 99 kodi bilan 810 89 20 raqamiga do'stlar mana murojaat qilaverasiz. Izet termiz. Xo'p, bo'ldi. Mashinada umuman kamchiligi ham propan ham bormi? Ha, o'rtoqlar, ham metan ham propan ham ekan. Propan qayda? Zapaskan o'rnidami? Ha, bo'ldi. Ham metan ham propan. Ha, bo'ldi. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xudo xolasa telefon qilishadi. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Xo'p, aka, Hyundai sizlardami? Ko'rsa bo'laveradimi? Nechinchi yil ekan bu? 2012. Qancha yurdi? 542 000 yo'l yurgan o'rtoqlar Hyundai Porter. Oybek iskana. Eng azalmasmi? Yo'q. Motor? Motor 26 zavodskiy. 26 zavodskiy. Rasxodlar yo'qmi? Rasxodi yo'q. Hamma yog'i yaxshi. Yaxshi. Xo'p, qadovlari ham yaxshimi? Qadovlari yaxshi. Qaysini bilmayman. Qaytada bor. Qaysini bilmaysiz. Qancha yurgan dedingiz? 542. 542 000. Hali dedik, ha? Hali dedik. Ishlaydimi? Ishlaydi. 100%. 100% ishlaydi. 100% ishlaydi ekan o'rtoqlar, mana hali dedik. Rasxodi yo'q. Rasxodlari yo'q, ha? Xo'p, gazi nechtalik? 2-3 talik. 2-3 talik. O'rtoqlar, mana balon holatlari 2-3 talik. Butun, ha, svarka yorug' joylari yo'qmi? Xo'p, zapaskalarimiz ham bor o'rtoqlar, mana. Xo'p, mana xolodilnik so'raganlarga o'rtoqlar, mana tayyor xolodilniklar ham 100% ishlaydi, ishlayapti mana taglari.
ko'rishingiz mumkin mana bu tomondan. Oshlamiz ko'rinishi. Xo'p. Ha? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nech pul deyapsiz aka buni? 14 kam bor. 14 ming dollar kami bor. Bozor qilishdimi? Bu safarlar o'tgan safar 12 qilishdi. 12 naq. Bermadingiz. Mo'chilga yaqinmi yo qo'shamizmi? Yaqin, yaqin, yaqin. Mo'chilga yaqin, ha? Yaqin, yaqin. 12 bilan 12 yarim orasi bitib qoladimi? Ha, bitadi. Bitadimi? Bitadi, bitadi. Bo'ldi. Ana o'rtoqlar, 12 bilan 12 yarim orasi bitadi. Hujjatlardan muammo kamchiligi yo'q. O'zimni nomimda kamchilik. Faqat naqqa sotamiz. Naqqa. Bo'lib berish variant barter yo'q, ha? Bo'ldi. O'rtoqlar, faqat naq puli bilan aloqaga chiqasizlar, 12 bilan 12 yarim orasida kelishtirib beramiz deyapti. Telefon raqamingiz? 93 kodi bilan 978 1170 raqamiga. Manzil qayda? To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'on tumanida. Bo'ldi. Aka, bozoringiz bo'lsangiz, dog'lasi telefon qilishadi. Bo'pti, rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p. Xo'p, do'stlar, ketdik navbatdagi mana Kia va tomonda. Ikkita Kia, bitta Hyundai. O, tomonda Kia Bongo'miz ham bor. Aka, sizlardami? Xo'p. Buchi. Sizlardami aka? Ko'rsak bo'laradimi? Nechinchi yil ekan bu? Nechchi? 2004 10 ha 2010 yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar navbatdagi mana Kia'larimizdan ko'rsatib o'tamiz bo'lsa mana ko'ringlarchi avtomobilimiz bu ham xolodilnik ekan aka xolodilniklar ishlayaptimi 100% qancha yurgan bu 242 ming halol ha xo'p motor motor nechtalik 138 talik rasxodlar yo'q gazimiz bor metan 150dan 2 ta adashmasam. Xo'p, xolodilnik 100% ishlaydi deyapti. Udar kaltaklar yo'q-a mashinada? Ha, unaqa emas-a. Xo'p, bo'ldi. Mana orqa baloqlar ara do'stlar. Ko'ramiz, baloqlar orqasiga yangi bosib qo'yibdi. Qani? Bittek xonasini ochib ko'rdik. Mana. Xolodilnikimiz 100% ishlaydi deyapti. Xo'p. Yaxshimi? Sayqimi? Yaxshi. Bo'lyaptimi? Ha, rahmat aka. Nima chiqdingiz, do'stim? Taylar. Ha, bo'ldi, az ko'ramiz, ha. Ha, bo'ldi, az. Az ko'ram. Xo'p, o'rtoqlar, mana mashinamizni holatini ko'rib turibsizlar. Olda balonlari. Mana. Aka, nech pul bo'lindi? 13800. Kami bor? Qancha atrofda bitadi aka, naqd puli borga? Oxiri. Yetchapcha kelishtirib berasiz. 12 naqqa bo'lmaydimi aka? Bitta desan deshga. Bo'ladimi? Bo'l, telefon raqam. Ha? 77lik. 007 87 48 ha? Bo'ldi. Shu nomlarga do'stlar, mana 12 ming naqd sanaganga berib yuboraman deyapti. Mana Kia Bongo xolodilniklar 100% ishlar ekan. O'x, Hyundai. Kimdan ekan bu? Hyundai qaranglar. Tender qo'yishdi. Kimdan ekan akalar bu Hyundai? Sizlardami? Ko'rsak bo'laradimi? Nechinchi yil ekan aka bu? 2013 yil ekan. 2013 yil. Motor qanaqa? Motor 133 talik turbo kompressor aka. 133 talik turbo kompressor. Rasxodlar yo'qmi? Yaxshi. Karobka, mos. Karobka, mos, adavoy, hamma yo'q joyda. Ishga tayyor. Shunda gazni qo'ysangiz Toshkentga ham ketaveradi, javob. Ho, gazi 100 talidan 2 ta, ha? Xo'p, buni o'zingiz qildinglarmi buni? Koreyadan keltirganmiz, o'zimiz minganmiz endi. Yo'q, mana hali bizaklarini. Yo'q, u shunday kelgan. Koreyadan kelgan. O, Koreyadan kelgan, shunday kelgan ekan, gap yo'q. Lekin zo'r. Xo'p, salonlarni bir qator ko'rsataychi. Oho. Pardalari ham bor ekan. Gap yo'q. Pardalar ham o'sha yoqdan kelgan shiklar o'zi. Koreyski. Koreyski, gap yo'q. Hamma yoq konditsionerlar ham ishlayaptimi aka? Ishlaydi. Muzdek, ha? Muzdek. Xo'p, bo'ldi. Mana salonlari yaxshi holatda ekan. Do'stlar, mana balonlarimiz hali yuradi ancha. Bu izotermiz. İzotermiz. Ha? Xo'p, bitta ochib beringchi, ko'rsatib qo'yinglarchi. Bu Koreyadan kelgandan keyin qancha yurdi bu yerda? 30 mingcha yurdi. 275 ming pravega. Aha.
Xo'p, bo'ldi. 30 mingcha yurdi. Mashinada ham kamchiligi yo'q. Yo'q. Hujjatlari ham joyida. Hujjatlar joyida. Nechta pul so'rayapsizlar aka bunga? 15 ming so'm so'rayapti. Kelishtira beramiz. 15 ming dollar kamaytirib beramiz. Qancha atrof debdi aka? Naqd puli bor. Bittada sanaydi. Qancha qilib beradi hozir? 10 mingga berib olamiz. Oxira. Taqilgani. 10 mingga berib olamiz. Olsa hozir beraman. Yo, chipcha o'tib ham berasizmi? Barakasiga o'tib berasiz-a? Bo'ldi, o'rtoqlar 14 ming dollar naqd sanaganga, mana mana barakasiga obunachilaringizga o'tib beraman deyapti. Hujjatlardan muammo kamchilik. Yo'q, manzil qayda? Manzil Shahanda, To'raqo'rg'on Shahanda. Ha, To'raqo'rg'on Shahanda bo'ldi. Takminda muammo yo'q. Generalingizga, generalingizga qo'yib beraman. Aha. 120 ming so'm sug'urta ham qilib beraveraman. Ha, sug'urtasini ham qilib beraverasiz. Bo'ldi, faqat naqdga? Yo, bormi variantga? Kelishib qolsa ajdanaga ham qo'yib beraveraman. Ajdana qancha puli borga? Misol uchun. O'rtacha nari beri 10 ming, nari beri atrofida puli bo'lsa, 8 ming, 10 ming puli borga, necha oyga? Qishgacha qo'yib beraveraman. Qish degani endi 2024 yil oxirigacha. Dekabrgacha ekanda. Dekabrgacha variantga ham qilib beraveraman. Barterchi? Yo'q, barter yo'q. Barter yo'q, bo'ldi. Telefon raqam qaytarib olaylik. 33lik 553 7700 raqamiga do'stlar mana murojaat qilaversa xohlagan ustasini olib kelib tekshirtirib ko'rib yoqsa keyin pulni berishaveradi. Kraskasi yo'q, ramkasi butun. Kraskasi yo'q. Aha. Bo'ldi. Xudo xolasa do'stlar mana ko'ringlar ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Gap yo'q. Aka bozorlaringizni bersin, salomat bo'linglar. Xo'p. Xo'p. Xo'p, buni kimdan ekan bu kiya? Sizdami aka? Ko'rsa bo'laveradimi? Nechinchi yil bu? 2010 yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar Kia Bongo. Xo'p, motor nechtali aka bunda? O'zinikimi? Kichkina motor. Zavodskiy propan. Ha, zavodskiy propanda. Rasxodlar yo'q, motor, korobka, muz, xadovoy. Yo'q, yo'q, yo'q. Ishga tayyor mashina, ha? Ustani olib kelib, baliq yerda uyatib qo'ymaydi-da. Faqat minadi u. Minadi degan. Xo'p, bo'ldi. Shopirni topamiz-da mana. Shopirlar ko'p. Balon yangi ekan oldi. Pashdi. Salonlarini ham ko'ringlarchi. 325 ming yurdi yurdi. Mana do'stlar, salon g'olotlarimiz 325 ming. Aha. Xo'p. Hali metan ko'rmagan metanni. Zavodskiy holatida. Ramalar butun, ha? Ramalar butun. Sizlarga yora joylar yo'q, ha? Xo'p, tentlimi bu? Qani? Az orqasini ham ochib bering, bitta ko'rib qo'ylik. Qaydi mashinasi aka bu? To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'on tumanining, ha? Xo'p, mana o'rtoqlar taglari. Xo'p, apshkalar bo'pti. Xo'p. Narxi nechib so'rayapsizlar bunga? 14 bo'lyapti. 14 ming dollar. Kami bor, ha? Bizni 6 ming yetyapti. 14 ming so'ragan ham bo'ldi. Ha, 14 ming naqd so'radi ham. Ha. Qancha atrofda bitadi aka bu? Endi hozir ko'ramiz, kelishamiz-da. Kim ukangiz bilan gaplashib kiraymi? Bo'ldi, qani. Aka bu qancha atrofda bitadi bu naqdda? 15 ming. Oxiri taqilgani. Xo'p, bo'ldi. Faqat naqda bo'lib berish variant barter yo'q, ha? O'rtoqlar oxiri taqilgani 15 ming dollar naqd sanaganga beramiz deb mashinada ayb kamchiligi yo'q, ha? Hujjatlari ham joyida. O'zining nomi. Bo'ldi, barakasiga o'tib berasiz hech bo'lmasa. Kelishaversin, gaplashamiz. Bo'ldi, telefon raqam ber. 93 kodi bilan 269 07 07 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Xo'p, yaxshi. Aka bozorlaringizni bersin, salomat bo'linglar. Xo'p, mana bu tomonda ham do'stlar bitta kiyamiz bor ekan. Buni ham bir ko'rib ketaylik. Xo'p, bu tomonda boshqa yo'q. Aka, hormaysizmi bu? Buladan. Sizlardami akalar? Kiya? Ko'rsak bo'laveradimi? Nechinchi yil ekan bu? 12. 2012. Xo'p. Qancha yurdi? 210 ming. Motor? Santa Fe. Santa Fe? Rasxodlar yo'q, ha? Xo'p. Xo'p. Gazi 100 talidan 2 ta. Mana do'stlar, ko'ringlarchi. 100 talidan 2 ta.
Mana. 210 ming yo'l yurgan ekan. Xo'p, mashina ishga tayyor, ayb kamchiligi yo'q, ha? Udar kaltaklari yo'q, ha, oldi orqada. Nech pul narx so'rayapsiz aka bunga? 15 ming so'rayapman. 15 ming kam bormi? Endi kelishamiz. Chipcha kam bor-da, ha? Qancha atrofda bitadi aka? Bozor bo'ldim bunga. Ha, 13 yarim bo'ldi. 13 yarim ming naq bo'ldi. Bermadingiz. Ha, bu yilga yaqinmi aka? Bu yilga yaqinmi? 13 yarim bilan 14 orasi bitib qoladimi? Bitadi. Faqat naqa sotasiz. Buni berish variant parter. Unaqa o'ynamaymiz, ha? Bo'ldi, o'rtoqlar, faqat naq puli borlar aloqa chiqsa, 13 yarim bilan 14 orasida bitadi. Shu 13 yarim naq qilishgan ekan, berishmapti. Kichcha qo'shganga beriladi, ha? Mashinadan ayib kamchilik yo'q. Xohlagan ustasini olib kelib, tekshirib, yo'qsa keyin pulni berishaveradi. Meni buyukka solib, keyin pul beraveradi. Bo'ldi, telefon raqamingiz. 93 kodi bilan 597 7704, ha, shu nomerlarga do'sta mana murojaat qilaverasizlar. Manzil qayerda edi? Baliqko'lga yetman. Baliqko'lga. Aha, bo'ldi. Agar bozorda bo'lsangiz, salomat bo'ling. Xo'p, do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana Kia Hyundai'lari mana borini ko'rsatdik. Endi menimcha bu yog'i changan, bu yog'lari Hi-Fi. Xo'p, bo'ldi menimcha, o'rtoqlar shu yer ekan. Bozorimiz Namangan mashina bozorida borini mana qo'ldan kelgancha yoritib ko'rsatib o'tdim. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga mehmon obuna qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz.